Mening ismim Behruzbek. Men 11 yaşdaman. Kontestiga men noyabrdan beri qatnashib kelaman va ikkita medal bilan taqdirlandim. Bu medalni noyabr oyida tuman birinchiligida olganman. Bunisini dekabr oyi tuman ikkinchiligida olganman. Kontest ilovasida qatnashish menga juda yoqadi. U yerda turli xil fanlardan testlar tushadi va u testlarni yechish menga juda ham yoqadi. Bu olimpiadalarni menga ustozim tavsiya qildi. Men tengdoshlarimga va do'stlarimga bu olimpiadada qatnashish mumkinligini tavsiya qildim. Mening ismim Gulirana, yoshim 8-da. Men Yangibozor tumanidagi 33 sonli maktabning 2 sinf o'quvchisiman. Men akam Behruzbekning kontesti mobil ilovasida qatnashayotganini ko'rib qiziqib ketdim va men ham testlarni ishlay boshladim. Men bu medalni dekabr oyida oldim. Bu medalni men gimnastika musobaqasiga qatnashib qo'lga kiritdim. Menga kontestidan ingliz tili olimpiadalarda qatnashish yoqadi. Men kelajakda o'qituvchi bo'lmoqchiman. Men o'quvchilarimga mana shunday medallar olishiga yordam beraman. Men bo'sh vaqtlarimda she'r ham yozib turaman. Men sizlarga shundan onam haqida she'r aytib bermoqchiman. Mening onam bir dona, hayotda eng durdona. Oq yuvib, oq taraydi, mehr bilan qaraydi. Barcha tengdoshlarimga kontesti mobil ilovasida qatnashishini tavsiya qilaman. Mening ismim Sevinchoy. Men 11 yoshdaman. Men hozirda kontestda mobil ilovasida rus tili, ingliz tili va matematika fanlaridan muntazam testlarni ishlab, bronza medalni qo'lga kiritdim. Hozirda men kontestni ishlab boryapman. Bronza medalni dekabr oyida qo'lga kiritdim. Men bu ilovada g'olib bo'lganimdan keyin do'stlarim ham bu ilovaga qiziqib boshlashdi. O'z ustimda ishlab, bu kabi medallarni sonini ko'paytirish maqsadini oldimga qo'ydim. Bu ilovani do'stlarimga ham tavsiya qilaman. Mening ismim Sharibano, yoshim 10-da. Men kontest ilovasiga 3-chi sinf paytimdan buyon qatnashib kelmoqdaman. Menga matematika va ingliz tili fanlaridan test ishlash yoqadi, chunki ular qiziqarli. Men ular orqali bilimimni yanada mustahkamlayman. Men kontestda mobil ilovasida qatnashib, 5-ta oltin medalni qo'lga kiritdim. Noyabr oyida viloyat miqyosida birinchilikni olib, oltin medal bilan taqdirlandim. Hozirda respublikada birinchi o'rinni olishni maqsad qilib qo'ydim va oltin medallarim safini yana bittaga ko'paytirmoqchiman. Bu olimpiadalarni o'tkazayotgan Hizo maktabiga va Sardar Bozorbayevga minnatdorchilik bildiraman.